Ona bola qo'y qo'zi narx-navosini so'ragan obunachilar, yurtdoshlarimiz uchun Qarshi Karvon mol bozorida ona bola qo'y qo'zilarning narx-navosini sizlarga yoritib berishga harakat qilamiz. Hammaga assalomu alaykum. Sizlar bilan men kanal admini Sunnatbek do'stlar, haftani yakshanba Qarshi Karvon mol bozoriga kelganmiz. Qo'y qo'zi, sut qo'zi, xullas kalam qo'chqor hammasini narx-navosini bir qator ko'rsatib berishga harakat qilamiz. Mana shu joyda turgan ona bola qo'ylarimiz narx-navosi 7,5 milliondan ekan. Bir joyda 7 tomda qo'ylari ekan akalar. Narx-navosi qimmat arzon bemalol kommentariyamizda yozaverasizlar. Video yoqsa like bosib, do'stlarga tashlab qo'yish esdan chiqmasin. Biz videorolikni endi bir boshidan boshlab ketaveramiz. Ularni endi optimmi yoki undan ham o'taveriladimi, hozir bir qator so'raymiz. Xo'sh. Kim qani egasi buni? Jiyan bu nechi puldan bular? 7,5 dan Yemden beraman. berasan, ha? Kami bormi? Yo, Kami bor. bor a? Izi ko'pmi, yo'qmi? O'zi oxirgisi shu. Oxirgisi? Qolmadimi boshqa? Yo'q. Bir joyga qanchadan berasan? Hammasini birdan olaman desa. Kami bor 200-300 o'tib beramiz. 200-300 o'tib beriladigan joyi bor. Telefon nomer bormi? Telefon nomerini qoldirmaymiz. Yo'qmi? Shart emasmi? Bo'ldi. Telefon nomer shart emas ekan. 7 tomni qo'ylari 7,5 aytilyapti. Yana ham o'tib beradigan joylari bor ekan. Telefon nomerlari yo'q. Videoga like, do'stlarga tashlab qo'yish esdan chiqmasin. Hammaga shunaqa qo'ylarni olib boqish nasib qilsin deb yozib ketaverasizlar akalar. Biz videorolikni davom ettiramiz. Qani bo'lmasa bozordan egasi ruxsat bergan, bermagan har xillarini ko'rsatishga harakat qilamiz akalar. Kichkinasi, kattasi. Xo'p. Assalomu alaykum, yaxshimisiz aka? Nechi puldan ekan bular? Qancha bo'ldi? 5 milliondan deyapman. 5 milliondan aytilyapti. Bozor nima dedi? Hozir hozir keldimda. Endimi? Nechi puldan bo'lsa beraverasiz? Ha, 4,5 dan bo'lsa beramiz. 4,5 dan. Dehqonchilikmi, tirikchilikmi? Dehqonchilik. Qayerda aka bu qo'ylar? Qarshi olgan. Qarshiniki, ha? Qo'chqormi ikkalasi? Ha, irg'ochi. Hali qo'zida bular. Hali qo'zi. Ha? Mana qo'y qo'zimiz. Chorva City degan kanal aka. Mayli aka, charchamang, bozoringiz bersin. Mana ko'proqlaridan ko'rsatamiz. Bular qanchadan aka? 5 milliondan. 5 milliondan. Irg'ochimi, erkakmi bular? Qo'chqor hamma. Hammasi qo'chqor. Qayerda qo'ylari? Xonobodniki. Xonobod. Izi bormi, yo'qmi aka? Izi ko'pmi, yo'qmi? Telefon nomer berib qo'ying. Ya men telefon nomer ishlatmayman aka. Ishlatmaysizmi? 5 dan so'ralyapti ekan, kami bor, izi ko'p, lekin telefon nomerlari yo'q ekan. Mayli, telefon nomer qo'ymaymiz, faqat narx-navosini so'rab ketaveramiz akalar. Telefon nomer menimcha shart emas. Ichkariroqqa kiramiz. Xo'p, kattalarini so'raylik. Nechi pul aka? Assalomu alaykum. 6dan. Qo'chqora? 6 milliondan qo'chqor. O, mayda qo'zilarni so'raymiz. Bular nechi puldan ekan aka? Assalomu alaykum. 5 ta. 5 ta. Qo'chqor qo'y bu? Qo'chqor. Qo'chqor. a? Hammasi shu narxdami yo har xilmi? Ha, ular boshqa. Qo'chqorlar do'stlar. Qo'zilarni ham so'raylik. Nechi puldan ekan aka bu? 72 ikkalasi. Bozor nima dedi? Hozir 58 so'rayapti. 58 berilmayapti. Qanchaga berib yuborasiz? 6. 6 mi? Qayerdagi qo'y? G'uzor. G'uzor mana o'zimizdan ekan. G'uzorni qo'ylari. Bular nechi pul ekan? Nechi puldan ekan? 2 million 800 dan so'rayapti bir joyga. Bittasi urg'ochi, ikkitasi qo'chqor. 2 million 800 ming. Bermadingizmi? Yo'q. Nechi pul bo'lsa berib yuborasiz? Buni qaraymiz vaziyatga. Uchdan deb turibmiz. Bozor qanday ekan o'zi? Bozor bo'ladi. Endi sal narxlar tashlagan. Tashlagan, ha? Qayerda qo'ya dedingiz? Lenin yo'liniki. Lenin yo'l? Qarshi tumani. Mana eshitdinglar narx-navosi. Yana ham so'raveramiz. Bular qanchadan ekan? Assalomu alaykum. Bular 4 milliondan. 4 milliondan. Hammasi erkak. Bitta urg'ochisi bor. Bitta urg'och, 5 ta erkak. Bozor nima dedi tog'a? Bozor bu yoq 3 million 300 dan so'rayapti. 3 million 300 dan so'rayapti, bermayapsiz. Nechi mo'ljal? Bundan endi qancha ko'p bo'lsa shuncha yaxshi. To'xtagani bo'ladi-yu, shu bo'lsa ber. To'xtagani bo'ladi. Ha. Qayerda qo'ying? G'uzordiki. G'uzor mana. G'uzor ko'p ekan bu yerda. Kraskalilar bor ekan. Nechi pul ekan bular? E? Nechi pul so'rayapti aka? 7 million 300 so'rayapti. Ona bolami? Yo o'zi? 7 million 300. Mana baraka ham bo'lyapti. 7 dan so'rayapti. 7,5 mi shunaqa. Nechi puldan bo'ldi bular? 5 dan deyam. 5 milliondan. Bozor nima dedi? Bozor. Bozor 4 dan qilyapti. 4 dan bermayapsiz. Nechiga bo'lsa berasiz? Nechi puldan bo'lsa berib yuborasiz, tog'a? Qaraymiz. Qayerda qo'ylari? Toji qishlog'i. Hozir G'uzor, ha? G'uzor ko'p ekanda. Gap yo'q. Izi ko'pmi bularni? Izi ko'p. Nomer bering bo'lmasa. 93 249 57 75 nomeriga izi Boboga telefon qilaveradi. Yo'lchi bobo ekan, G'uzordiki. Izi ko'p ekan. Ha, baraka ham boshlandi bu yerda. Xo'sh, bular qanchadan bo'ldi? Nechi pul bo'ldi bular aka? Assalomu alaykum. Qanchadan? 43 dan. Bozor nima dedi aka? 3,5 yo'q aka. 3,5 dan bermadingiz. Nechi bo'lsa berasiz endi? Hali bor aka. Hali bor, ha, teparoq chiqaversin, ha. Hammasi qo'chqormi bular? Qo'chqor, qo'chqor. Qayerda qo'ylari? Sho'rtan alangan. Shu o'rtan izi ko'pmi yo'qmi? Bor, bor. Nomer berib qo'ying. Ha, bizaga Shart emas, ha? Shart emas. Bo'ldi. Xo'p, bu nechi pul ekan? Qancha birashga? 4 million. Qancha? 4 million ekan. 4 million. Erkak irg'ochimi? Erkak, ha? Narx-navoni ko'raverasizlar. Qanchadan ekan aka? Buni 5,5 deyapman aka, buni 9. 5,5, bu 9. Bozor nima dedi? Buni har xil aka. Nechi pul so'ra? Buni so'rayapti 6,5 dedi. Bu ina bola qayerda qo'ylari? Chugurma. Endi kattalarini ham bir so'raylik, katta qo'ylarni ham. Nechi pul jiyan bu? 5 million. Irg'ochimi? Qancha? 5,5 mi, 6 mi? Kelishiladi. Ha? Bittami? Bozor nima dedi? Bozor har xil. Shu ko'proq joylaridan ko'rsataylik, optim joylaridan. Mana mana mana. Avtosalonga tushib qoldik mana. Mol bozorida avtosaloni. Bular nechi puldan ekan? Bular nechi puldan ekan aka? Assalomu alaykum. Bular aka bir joyga 4 milliondan deyapmiz aka. Bir joyga 4 milliondan, ha? 4 milliondan ha. Bozor nima dedi? Bozor endi bog'ladik aka. Endimi? Ha. Bu urg'ochi 5 ta 6 ta urg'ochisi bor aka, qolgan hammasi qo'chqor qo'zi. hammasi qo'chqor, ha? Shunday. Izi ko'p bo'lmasa, ha? Izi ko'p aka. Nomeringizni berib qo'ying bilan. 91lik Aha, 222 aha. 77 02. Qayerda qo'ylari? Mol Dehqonotga aka. O'zim G'uzordanman. O'zingiz G'uzordan. Ha, G'uzorliklar ko'p ekanda. Biz ham G'uzordan. Qiziqqanlar aloqaga chiqasizlar. Avtosalonni o'zidan tushiryapmiz. Nima deydi? Optimroq joylardan. Yana ham har xil joylardan ko'rsatamiz. Balkim boshqalarida narxi juda ham boshqacha. Mana artib, polirovka, keramika qilishi. Bular nechi puldan ekan aka? 4,5dan. Bu erkak irg'ochi? Erkak, a? Qayerda qo'ylari? G'uzor. Sen olmasang boshqa odam olib ketadi. Izi ko'pmi? Ko'p ko'p aka. Nomeringizni berib qo'ying. 88 Aha. 731 0706. O narigi qo'zilar ham. Ular nechi puldan? Ular ham 4,5 milliondan deyapmiz. Ular ham 4,5. Erkak irg'ochi aralashmi? Hammasi erkak aka. Ular. Hammasi erkak. Hammasi erkak. Gap yo'q. Ular ham Xullas, o'sha telefon nomerlar aloqaga chiqib qo'yasizlar. Ha, bular ham shu akamizniki ekan. G'uzordiki juda ham ko'p ekan. Bozorda 5 g'uzor egallab. Gap yo'q mana. Bu yoqda ham, bu yoqda ham xullas ko'p ekan. Qiziqqanlar bo'lsa, o'sha akamizni telefon nomerlari aloqaga chiqib, batafsil ma'lumot olaverasizlar. Bular nechi puldan ekan aka? Bir joyga 3,5dan, ha? Erkak irg'ochi? Bitta irg'ochisi bor. Bozor nima dedi? 32 bermayapsiz. Tepasida gaplashiladi. Qayerda qo'ylari? Denov, Surxondaryo. Gap yo'q. Yana optim joylaridan. Bular qanchadan ekan aka? Bular hammasi har xil ekan. Maydalarni 28, 29 aytyapmiz. 2,5, 23, 24 dan sotyapmiz. 2,5dan boshlanar ekanda bo'lmasa. Bularni sotyapmiz mana bu. Mana bu yergacha. Ya'ni 3 milliondan 28 dan sotdik. Bular hammasi irg'ochimi yo qo'shqormi? Aralash. Aralash, ha? Qayerda qo'ylari bular endi? Bular G'uzorni mol aka. G'uzor, ha? O'zim G'uzordan mol deganiyapti mol. Ha. Izi ko'pmi? Bularni 5 milliondan deyapti, 4 million 300 ming so'mdan so'rayapti. Mana 4 million 300 dan. Izi ko'p. Izi ko'p. Nomer berib qo'ying. 97lik Aha. 519 85 50. Ana, do'stlar, qiziqqanlar bo'lsa akamizda xohlagancha yegan. Bo'ldi, hozir yana kelaman. Instagramga ham olamizda hozir. Instagramga ham yengil-yengil syomkalar qilamiz. Xo'p, avtosalonda yana ko'rsatamiz. Egalari bormikan? Bular nechi puldan? 28 dan, 2 million 800 dan. Bu avtosalon ko'p ekan. Nechi puldan ekan aka bular? Assalomu alaykum. 4,5 dan. Bozor nima deyapti? 37 dan bir joyga. Qo'chqormi hammasi? Chorva City. Chorva City. Mana do'stlar. Mayli aka, charchamang. Kelsa oling aka. Bari zo'r. 40 bari, otasi bir Surxondaryodan keyin 10. Nechi puldan ekan? 35 dan deyapmiz. 3,5 dan. Bozor bir joyda 3 dan so'rayapti. Bir joyga 3 dan ham so'rabdi. Xullas, videomizni tugatsak ham bo'ladi. Mana shularni ham bir so'raylik, shu bilan tugatib qo'ysak ham bo'ladi. Bular qanchadan ekan aka? 3 million 800 dan yuz kam bor. 3 million 800 dan kam bor. Hammasi erkakmi? 4 ta urg'ochisi. 4 ta urg'ochisi. Ular ham shu narxmi? Hammasi. Bozor nima dedi? Bozor 22 dan so'radi. 22 dan so'rab bermadingiz. Bir joyga so'raganda. Nechi pul bo'lsa endi bir joyga? Mana 3 million 300 dan bo'lsa oladi. 3 million 300 dan? Izi ko'pmi? Izi bor ha. Nomer berib qo'ying. 99lik 905 81 18. Qayerda qo'yiladi? G'uzor. G'uzor. Hamma joyda g'uzor ko'p ekan. Mana. Bemalol telefon qilib Ko'ring qo'zilar. olaverasizlar. Bular qanchadan? Bularni 4 million deyapman mana buni. 3 million 600 ming so'm so'rayapti. Mana maydasini 2 million 700 ming so'm so'rayapti. 2 million 700 mayda. Mana erkakcha. Qarashangiz olasiz. Qarang, tumshuqlarini qarang. Katta shunday 2 million bo'ladi. 800 bo'lsa beramiz. Buni 2 million 2 million 800. 700 bo'lsa sotamiz. 3 million 700 bo'lsa 3 sotamiz. million 700 va 2 million Bularni ham ko'rsating. ko'rsatdim bularni. Bularni Aralash ekan a? Bir joyga 3,5 dan 3 million 400 dan bo'lsa beraveraman. 3 million 400 dan bir joyga bo'lsa berilar ekan. Nomerlarni aytdik, qiziqqanlar aloqaga chiqasizlar. Qolgan ma'lumotlar telefonda, videoga like bosib, do'stlarga tashlab qo'yish esdan chiqmasin. Shu bilan videorolikni tugatamiz. Hammaga rahmat deymiz.